Assalomu alaykum kanaldoshlar. Kuninglar xayrli va barakotli o'tsin. Mendan ko'pchilik so'ragan edi, nima uchun kitayskiy rozamzani bagi sarg'ayib, o'zini tashlab yuboryapti deb so'rashgan edi, qurib qolyapti deb. Mana bu sarg'ayishlar bular bargiga yoki oftob слишком ko'p tushsa sarg'ayadi bunaqa bo'lib, yoki bo'lmasam bargini orqasida oq pashsha bo'ladi, qora pashsha bo'ladi, yoki bo'lmasam o'rgimchi ini bo'lib qoladi. Ana o'shalarda barg shunaqa sarg'ayishi mumkin. Yana bitta tarafi bu bargi sarg'ayishiga birinchi barg bilan ikkinchi bargi orasida yaqinlik juda ham ko'p bo'lsa, quyosh nuri o'tmasa ham bu barg sarg'ayadi. Bunga barg sarg'ayganida hozir beriladigan narsa bitta aspirin tabletkasini yaxshilab ezib, maydalab, keyin 1 litr ozgina suvga o'shani aralashtirib olinadi. Keyin 1 litr suvga o'sha tayyorlagan rastvorimizni solib aralashtirib sepiladi bargidan. Qolganini iloji boricha tagiga quyib yuboriladi. Bu juda ham zo'r effekt beradi. Bag'ini sarg'ayishiga, to'kilishiga, gullamasligiga. Mana hozirgi paytda kitayskiy rozalar uy harorati 15 gradus bo'lganda ham уже gulga kirishi mumkin. Lekin gullamayotgan, g'unchalamayotgan kitayskiy rozalarga ham berilsa juda ham yaxshi udobrение hisoblanadi. Klish, oq pashsha tushganda, bagi sarg'ayganida gelli suv, kirsovulli suv qilishni ko'rsataman. Mana shu suvga 3 litr suvga yaxshilab bir qoshiq gelni solamiz, aralashtiramiz. Yaxshilab aralashtiriladi bu gel. Ishg'ol holatidan ko'pirib ketish kerak bu. Mana umuman geli qolish kerak emas, hammasi ko'pirib mazavaga o'xshab qolish kerak bu. Ana o'shanda effekti yaxshi bo'ladi buni. Keyin qilayotganda iluvroq suv bo'lsa yaxshi, muzdek suvdan ko'ra o'sha iluvroq suv bo'lsa yaxshi, gel yaxshi ko'piradi iluvroq suvda. Mana shunaqa holatga keltirish kerak buni. Yaxshilab ko'pirtirib, keyin o'sha sepadigan, dori sepadigan apparatimizga solinadi. Keyin mana bu oziqa hisoblanadi. Kemiralux bu juda ham zo'r udobrение bo'ladi. Buni gullagan paytida ham, gullamagan paytida ham, har xil holatda, mana fevral oylarida stressdan chiqadi gullar. Hamma uy gullariga sepsa bo'ladi, bargidan sepsa ham bo'ladi, ildizidan bersa ham bo'ladi. Juda ham zo'r oziqa. Sizlarga ham tavsiya qilaman buni. Dori sepadiganga mazavani solib, yaxshilab cho'miltirib chiqamiz. Mana barglari bilan, yaxshilab tepalari bilan cho'miltirib chiqiladi buni. Mana ustilari bilan, teglari bilan, iloji boricha ichlari bilan kirish kerak. Qancha bargiga ko'p tegsa, shuncha yaxshi. Mana sepib hammasini qilib bo'lingandan keyin, bir kun turgandan keyin yoki bo'lmasa ertalab qilinsa, kechgacha turib, kechki payt baylariga bir sidra yana toza suvda purkab yuborish kerak. Gelli suvda qolish kerak emas. Mana endi yana bitta narsani sizlarga aytmoqchiman.
обрезка qilinadigan ko'chat tayinlanayotgan paytida mana mashi tarafidan kesiladi. Bu bitta ko'chat bo'ladi. Keyin yana ikki mashindan olinadi-da, ikkita bay sanab turib mashitdan olinadi. O'shanda buni bo'yi ham anaqa zarar ko'rmaydi. Bizga ikkita kitayskiy rozani ko'chati tayyor bo'ladi. Ko'chat qilishni ham xudo xolasa ko'rsataman. Hozir vaqti bo'lmagani uchun tegmadim bu kitayskiy rozalarga. Bo'yi o'sib ketdi juda ham. Mana mashilani ham xudo xolasa ikkita, uchta bo'g'inga qilib bo'lib turib, hammasini chirinka qilaman. Chirinka qilgan jarayonlarimni ham ko'rsataman. Mana mashilar ham hammasi hozir chirinka qilishga tayyor. Mana manbitdan qoldiramiz. Bu yog'ini o'sha chirinka qilinadi. 3 ta chirinka chiqadi shu yerdan hozir. 3 ta kitayskiy roza chiqadi. Chirinka qilayotganlarimni ham hammasini ko'rsataman xudo xolasa. Kanalimga obuna bo'lish esingizdan chiqmasin. Like bosinglar, yaqinlaringizga ham ulashinglar.